Qoraqalpog'iston tibbiyot instituti klinikasida Amerika Qo'shma Shtatlarining Tennessee universiteti shifokorlari bilan hamkorlikda yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. Jarayonlardan ham kasbim xabar qiladi. Davlatimiz rahbari tomonidan Orol bo'yi aholisiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat turlarini ko'paytirish va sifatini yaxshilash maqsadida tashkil qilingan Qoraqalpog'iston tibbiyot institutida o'tgan qisqa vaqt mobaynida xorijiy davlatlarning yetakchi oliygohlari professorlari bilan qator yirik loyihalar amalga oshirildi. Amerikalik kardioshifokorlar yuragida nuqsoni mavjud bo'lgan bolalarda ochiq turdagi murakkab operatsiyalarni amalga oshirdi. Jarrohlik amaliyotlari muvaffaqiyatli o'tgan va salomatligi bar qaror bo'lgan 6 nafar bolalarga oilasi bag'riga qaytishiga ruxsat berildi. Mening qizim 4 yoshda jurak tuma nuqsoni menen tug'ildi. Bundan oldin tez sharshav deylar sezilatin edi. Hozir Amerikalı ham O'zbekistonlı shifokorlarimiz operatsiya islab berdi. Qizimning densaulig'i yaxshi. Bugun uyimizga qaytamiz, daholisi o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Amerikalik shifokorlar institut klinikasida operatsiyaga qadar va operatsiyadan keyingi bosqichlarda bolalarni sog'lig'ini tiklash yo'lida bor bilim va tajribasini ishga solmoqda. Nukus shahrida kardiokirurgiya yo'nalishi ochiq savol edi. Kardiokirurgiya bo'limlari bo'lmagan. Prezidentimiz shaxsan tashabbuslari bilan tibbiyot institut klinikasi noldan barpo qilingan, jahon standartlariga mos keladigan sharoit yaratib berganlar va buni amaliyoti uchun kerak bo'ladigan barcha rasxodniklar davlat byudjeti mablag'i hisobidan qoplanib berilyapti. Bu O'zbekiston xalqi uchun, Qoraqalpog'iston xalqi uchun juda katta imkoniyat, juda katta e'tibor. Yangiliklar qilishda to'xtamaymiz. Xalqaro bolalar yuragi jamg'armasi tomonidan tashkil qilingan tibbiy aksiyaga 50 nafar bola qamrab olingan. Tibbiyot ilmimizni o'sha Yevropa va Amerika standartlari darajasiga ko'tarish islohoti ketyapti. May oyida biz Amerikaga tibbiyot haftaligiga qilib borgandik Amerikada. O'shanda bir nechta shartnomalar qilganmiz, memorandumlar qilganmiz, hamkorlikda ishlash va Amerika tibbiyotini O'zbekistonga kiritish, ya'ni o'sha yo'nalishlarini, operatsiyalarini, bularning natijasida mana 7-8 sentyabr kunlari Amerika tibbiyot kunlari bo'ldi. Undan keyin mana shuni davomi sifatida biz Qoraqalpog'iston Respublikasida tibbiyot instituti klinikasida 50 nafar bemorchada operatsiya bo'ldi. Hammasi muvaffaqiyatli operatsiyalar. O'shalarni birinchidan sog'lomligiga erishgan bo'lsak, ikkinchidan mana shu butun respublikadan hamma viloyatlardan o'sha tibbiyot xodimlari, kardiokirurglar, kardiologlarning, reanimatologlarning, medsestralarning tibbiyot kelib, bu yerda tajriba almashinuvi bo'ldi. Qisqa vaqtning o'zida juda ko'plab yurtdoshlarimiz markazda dardiga davo topmoqdalar. Maqsad xalqimizning og'irini yengil, uzog'ini esa yaqin qilish va bunday eng zamonaviy va yuqori texnologiyali jarrohlik amaliyotlarini xalqimizga yanada yaqinlashtirish.